Assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan yana o'sha Bek Bo'lirov jigarlar. Jigarlar, bu serialimizni 4-qismi bo'ladi. Bizda haliyam 3,5 ming balans bor jigarlar. Короче, Telegram kanalim bor. O'tib qo'yishda maslahat beraman. Hozir mana 99, faqat 99 tashlayman mana. Jigarlar, ko'rasizlar, faqat 99 tashlangan. 59, orada 59, 30, 30lik pul past tashlab turaman. Har vaqtda bir obunachilar so'ragan payti. Jigarlar, Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. 2ga salgina qoldi. Qayerdan topamiz desanglar, YouTube kanaliga mana shu yerda turadi. Bitta bossinglar o'zi o'tiraveradi o'sha yerda. Videomizga like bosib, obuna bo'lib kuzatinglar jigarlar. Menga подписка bo'ladi. Bo'lmasam open case'ni boshladik. Bizda hozircha 3,5 ming balans bor. Ko'ramiz videoni oxirida qancha yuzing chiqarib ketar ekanmiz. Biz PUBG bo'limidan ochamiz. PUBG'dan ochsak zo'r beryapti. Mana shundan ochib ko'ramiz. Kichkina hafta. Oh, mashina pizzash ko'p ekan lekin. Вообще minus bir oldi. Chiqamiz bundan bo'ladi. Boshqa kelsak ochamiz. Mana shundan bir 5 talik ochib ko'ramiz. Kichik, o'rtacha, yaxshi kichik hafta ochib ko'ramiz. 5 talik. Gazoy. Bitta mush berib yuborsa borku. Nechiga ochdik? Yo'q, вообще minus berib yubordi-yu. Bitta krashamak kerak. Tikolmay qoldim. Chiqamiz. Patrik ochamiz. Patrik. Yo'q, mana shundan bitta Patrik ochishdan oldin mana shundan bitta ochamiz. Kichik xavfga qo'yamiz, ochamiz. Nima berar ekan? Nechi bu? Вообще bu. Şey bermayapti. Patrik ketdi. Yo'q, bile, to'xtamadi. To'xtamadi. Yana bitta. Bile, o'tib ketyapti. Так. Хотя бы 400 UC bo'lsin. 200 UC bo'lsin. Хотя бы 200 bo'lsin. Хотя бы 200 chiqar. Shunday yechib olaman. 3x ga chiqdim, 4x ga chiqadi 100%. 4x ga chiqdim, 5x ga ham chiqadi. 5x ga chiqdim, 6x ga ham chiqadi. 6x ga chiqdim, 7x, 10x techaman. Хуй знаешь. 500 UC yes. Ko'rasizlarmi? 58 UC chiqyapman. 500 UC chiqarib olyapman. Pizdes. Yana qaytib oldik, comeback oldik yana. 3,5 ming UCga qaytib oldik. BMWdan ochib ko'rsak nima deysizlar? 600 UCga. Ketdi. Bare dedik-ku. Nima berar ekan? Musul berdi menimcha. Yes. Давай. Yaxshigina plyus beryapti ekan. Mana shunday ko'tarib olamiz, qaranglar hozir. Taktika o'rgataman sizlarga. Cristiano Ronaldo keysini ochamiz. Kichik xavfga qo'yib. Bitta mifik bersa bor-ku. Boyagidek. VCS. Ozgina plyusmi, minusmi bu? Minus ekan. Nima berdi bu? Sign up. Minus bersa lekin og'ziga beraman-da. Nechi bu? Yo'q. Bilyapti. Yana bitta. Gaz uy bergan paytda ochish kerak. Yuple, o'tib ketganini qara. Yo'q. Bu jalab. Yana bitta gaz, yana bitta. Yo'q. Poxuy bitta yana. Oxirgisi mana shu. Chiqamiz keyin bu keysdan. Lekin zo'r berdi bor-ku. Yuple! Yana o'tib ketdi. Uy, jalab. Uy, jalab. 1200. Yana 3700 ga qaytib oldi jigarlar. Xavotirga o'rin yo'q. Ko'rasizlar, comeback qilamiz. Tikamiz. 100 UC. Ko'rasizlar, hozir qarab turinglar. Yo'q deganda 1000 UC chiqarib olaman mana shu yerda. Bankrot qilamiz просто. Ey, og'zingizga yerda ketdik. Qo'tar debsan, uka deydi. Manimcha pulpas ko'tarildi. Pog'onada bu pastga ham 20 qilib oldik menimcha. 16 000. Давай. Ko'ramiz nima berar ekan. Pulpas kam beradi-da, bile. Ko'taring kelmaydi. Bir soat turadi endi. Ipanga o'xshab. Ochil. Ochilasanmi, yo'qmi? Bitta angil olib. O'shani ham ochib ko'ray. Вообще qiziqyapman-da. Necha mashiga. Zo'r bersa, lekin 18 bo'pti bu pasimiz. Olishda bosamiz. Nega olib bo'lmayapti? Короче, bunga o'tamiz. 190 tikamiz. Gaz. Nechi bo'lar ekan? Ey, ban. Sign up. Короче, jigarlar. Yana PUBG bo'limiga o'tib, open case jinnisini qilamiz. Hozir qarab turinglar. 5000 balans qilaman shuni videoda oxirigacha. Jigarlar. Mana shundan bitta ochamiz. O'rta xavfga qo'yib olib, bitta zo'rdan bersa, qichuv voy bilan o'tmadi-da. O'tmadi-da sizga. Yomon biznes berar. 1100 berib yuboradi shunday. Bularda ochishda foyda yo'q. Только Patrik ochamiz biz. Давай. Bitta mifigindan ber. Bitta mifigindan ber. Nechi bu mashina? 62 yuz jalab, mashina 62 yuz. Вообще minus qo'ydik lekin bo'ldi. Kipam berma. Ber, berma debman sizga. Kipanishga ber. Sign up. Comeback qilaylik sign up. Pub bulturib. Yiban bo'lma. Messi Pepsi ochamiz. Messi Pepsi. Messini fanatlar uchun давай. Yex, billa. 1,5 mingdan o'tib ketdi shunday. Uka nima qildi? Yo'q shu. Ye, 550 ku bu, yiban. Jalab mifik 364 yuz. Bo'ldirib yiban bo'lib qolibdi. Hop, hop, ketdik, ketdik. Ketdik bu yerda. Jalab 4000 bilan 2,5 mingga tushirib tashladik. Bizga poxuy. Obunachilik-ku. Bitcoin ochamiz. Ketdik. O'rtacha hafta. Давай. Bitta mifik bermading, zaybal, bitta mifik ber. Yiban bo'lma, buldirib. Ko't ekansan. Ha, mayli bitta ham. Buldirib uchun. Pizza og'zimizga beryapti. Buldirib. 169 uchun tikamiz. Shu bilan videoni tugatamiz. Zaynab bo'lib ketdim to'g'risi. Ey zaybal блин. Bitta oxirida bitta nima qilib ko'rmaymizmi? 1100likni ochib ko'rmaymizmi? Давай, oxirida comeback qilib ketarmikanmiz? Oxirida nima bo'lar ekan? 1100lik ochamiz. Nima bo'lar ekan? To'xtanglar, safir ochib ko'raylik 600 UC'ga. Давай. Oxiri mana videoda oxiri jigarlar. Shu bilan tamom qilamiz. Xuy berdi, xuy знаешь berdi. Og'zimizga berdi просто. Rahmat senga. Bolalar, mayli shu bilan videomiz tugadi. Hammaga xayr jigarlar. Videoga bitta like, bitta obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mayli jigarlar. Videomiz shu bilan tugadi.